Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar. Sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Choyxona salonida joylashgan 602 sotu maydonga tushgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 1000 kvadrat metr, 4 turvindan iborat, podvol 1-va 2-qavat va uyning eng tepa qismi mansardi. Mana ko'cha eshigidan kiraverishda maves qilingan alohida eshik ve darvoza o'rnatilgan. Ortada zelenli zonaga ajratilgan joy paliflari bilan ve orqa hovlida yozgi kuxna, basen, turk hammomi, sauna ve sanuzel joylashgan. E'tibor bersangiz, devorlariga toza travertin toshlar ishlatilgan. Sokol qismi, uyi sokol qismiga mramorli ishlatilgan, toza narsali ishlatilgan, yaxshi mustahkam sifatli qilib qurilgan uy. Bu joyda mana yozgi kuxna joylashgan. Basen, basenin razmeri uzunligi 5 ve enligi 4 metr. Chuqurligi 1 metr 70 santimetrni tashkil qiladi. Bu joydan o'tib sauna joylashgan joyga kirdik. Yonma-yon sauna ve turk hammomi joylashgan. Samuzyo. Demek ki orka hovlida yozgi kuxna, basen, sauna, turk hammomi ve samuzyo bo'ldi. Ve bu zinadan tushgandi. Katelni joylashgan, hozir endi chiqib katellarni ko'rsatib o'tirmayman. Yaxshi sifatli italyanskiy katellar o'rnatilgan. Endi uy ichiga kiramiz. 6 ta xona. Podvol bilan mansardani hisoblamaganda. Bu mana prixoshka kirib kelishimiz bilan chap tarafda xol. Va o'ng tarafda oshxona joylashgan. Oshxonaning razmeri 5 metrga 5 metr, 25 kvadrat metr. Bu joyda mana xonalarni joylash tartibi, bu joyda sanuzel, gostevaya spalniya va zal joylashgan. Zalning razmeri uzunligi 9 metr, eniga 6 metr. Patalog balandligi 3,5 metr. Bu joyda sanuzel joylashgan.
Az gene işi var, natijnoy patologçuluk gelişkereyi bir iki günün içinde bitirip erişerdi. Bu joyla Gastino Espanya. Demek birinci kavatta hol, oşkona, zal, gazeteye spalya ve sanuzel oldu. Şimdi uyu ikinci kavatıya kotarlamız. İkinci kavatta tortta hona joylaşken. Bu bana honaların joylaş tartıbı. İki de hona çap tarafta, ortada sanuzel ve oyun tarafta yani iki de spalya konuludu. Joyda balkondan chiqsa bo'ladigan joyi. Ikkinchi qavatdan hovlini ko'rinish. Bu spalya komutadan ham balkonga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Demek bu yine bitti spalyanın korunuşu. Bu da hazır korsatkanındaki bu joylardan balkonga çıksa bo'ladigan joy var. Bu joyda sanuzel joylaşken hozir birinci qavatdagi korsatdim. Ha, natijnoy patologlar tortilmagan, o'shaning uchun korsatmayapman. Demek ikinci kavattaki üçüncü spalya komuta oldu. Bu joyda ota-onaligi mo'ljallangan yotoqxona. İçide uzunlu sanuzyolu bura. Şimdi uyuyu en tepe kısmı mansardaya kotarlamız. Manzarda ikkita qismga bo'lingan. Manzardagi patolog balandligi 2 metr 80 santimetrni tashkil qiladi. Bu joyda manzarda qismi uchun sanuzel. Va manzardagi yarım kısmıdır joylaşken xona. Endi uyu podol kısmıga çıkamız.
Bu uyning podval qismi bitta katta yaxlatxona. Trenajyor uchun mo'ljallangan. Ochada kladovkaga mo'ljallangan xona. Damashni kinoteatr uchun ajratilgan xona. Bujoyda yana bitta kichikroq xona bor. Demak, uy podval qismida 4 ta kichikroq xona va bitta yaxlit kattagina xona bor. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Shohona salonida joylashgan 602 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 1000 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Mansarda bilan podvoldagi xonalar hisoblamaganda 6 ta xonasi bor. Bu uy narxini opisaniga yozib qo'yamiz, telefon raqamimiz bilan. Qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.